Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. 22-iyun To'rtko'l mashina bozoridan videolarimizni boshlaymiz. Xudo xohlasa bir chetdan bugun yana mashina ko'pmi yo men kech keldimmi? 8 bo'ldi soat. Tashlaymizmi kanalga? Econoko. Qop-qorasidan boshlayverik, shundan qimmat-qimmat mashinalardan. 20. Probek 88. 88 ming. Gaz, metan, benzinda mashina. Kraskalari rodnoy. Kraska rodnoy. Yaqinda qo'yilgan. Ha, puli? Kraskanasi bor 5 oy. Ruxsati bor ekan tonirovkini. 295 deymiz, kelishib beramiz. 295 deb kelishamiz. Variantlar bor. Variantlar bor. Barter. Ya'ni ozroq ketmasa. Yetmagandan qarashib bor, nimasi bor. Kraskasi rodnoy dedik. Kraskasi rodnoy. Bu nov pozitsiyada farq etami bular? Abi ikinci pozitsiya. İkinci pozitsiya bu. Fulundan bir pes. Eng fulundan bir pes. Kojun salon, poliklari bor. Multirol, bala beter, obduf, obagrep hamma narsa bachka bo'ladi, ha? Telefon nomer 99 950 93 13. Kelishtirib chiroyli boqamiz. Uraverasizlar, yana panorama lyuk va mashina benzinda. Kamida 92 solinadi, endi mana 80 degan narsa yo'q. Uraverasizlar Econox. Sparkcha yili 13. 13. Yurgani 180. 180 ming kilometr yurdi. Gaz? Metan. Metani bor. Kraskisi? Krelda ozgina endi ketmasida. Krelda bor. Boshqa yeri butun ham yeri. Hamma yeri butun. Balonlari toza ekan, yaxshi holatda. Puli necha so'm? 70 bitadi. Necha dedik yilini? Yilini necha dedik? 13. 13 dedik. 70 bitari. Undan qaytmaysiz. Telefon nomer 91 373 75. Variantlar? Telefonda gaplashaveramiz. Telefonda. Savdoni o'zlaring urasizlar, 70 bitari deb turibdi. Ikkinchi pozitsiya mashina mexanika. Chexol, polik tashalgan, taxlangan mashina. 70. Yine birisi geldi. Shu yuk mashina egasi bormi? Yo'qmi? Variantlar mashina. Laboda bormi ega? Damazda ega bormi? Necha yili? 18. Probek? 129 ming. Metan? Metani bor. Kraskasi? Yo'q. Yo'q. Balonlari toza, bo'sh balon qo'yilgan ekan. Puli necha so'm? 65 deb turibmiz. Telefon nomer 97 788 47 65. 65 deb kelishasiz endi undan. 60 a berasizmi? Beramiz, xudo xohlasa. Endi pulni tayyorlab telefon aytadi-da, shuni aytib bersangiz. Savdolashib o'tirmaysiz bitarini. 60 bo'lsa telefon etsizlarmi? Bo'ladi, telefon aytaversin, kelishamiz, xudo xohlasa. Damas. Qaysini tushish kerak? Necha yillik Cobaltmi? 2020 mexanika. Probek 91 ming yurdi. 91 ming yurdi. Kraskisi? Mana bir shopir taraf eshigida bor. Shopir eshikda kraski bor. Puli necha so'm? Puli 130 deymiz, kelishamiz. 130. 2020-yil. Qimmatroq aytdingiz, ey. Pakalena metallari bor. Polik chexollari bor. Bo'lishini aytib bering uni unda deb. Endi shu masalan tayyorni uradilar deyman-da. Endi siz ko'rib o'tiribdi Rossiyadagilar. Telefon nomeringizni ayting, 130 kelishamiz deb turibdilar. 97 dan 354 22 31. 4-pakalena metallari bor. Metallari bor ekan. Nexia 2. 2015-yil rodnoy. 162 ming yurib turibdi. Metan? Motorni ключ tegmagan, metani bor. Remontga gap turgani yo'qmi motor? Yo'q, absolyutniy rodnoy. Kraskasi ham toza. Toza. Libo proverka bo'ladi. Motorni ключ tegmagan. Metani ishlanmagan, ko'rarim. Motor ham yo'lini turibdi. Чистый 15. Puli? 72 so'm kelishadi. 72 million. Ishlanmagan ham yo'q. Kingda chexolida bor. Zengpeng ham ishlanmagan. 1.6 pol lyuks. Shu yaqin nomerlari uradilar. Havo. Vam shu variant kelishadi on. Havo. Bu 72 Cobalt 130 dedik, kelishib beriladi ekan. Uraverasan yana qaysi kerak bo'lsa. Yaxshi. Largusning egasi bormi? Necha yili? Assalomu alaykum. 2016. 16 probeg. Probeg 360 ming. Renaultmi bu, Novo? Renault motor. Renault motor 7 odamlik. Ha, 7 odamlik. Kraski? Kraski родной. Kraski родной. Puli? Puli 120 million aytib kelishamiz. Birinchi egasini. Birinchi egasi siz o'zingiz haydadingiz. Ha, toza motor qo'ydim. Yaqinda. Toza motor qo'yildi. Ha. O'ziniki bo'ldi. Damasda. Ha. Necha yurgansiz toza motor? Toza motor 20 mingga 30 ming yurdi. 30 ming yurdi, grubiy. Ha. Chotki sostenada. Sosten zakonniy. Umuman tiq etib rasxod. Nomeringizni ayting. 95 dan 191 74 64. Kelishasiz undan ham. Kelishamiz, ha. Mashin kamisi yo'q. Mashin kamisi yo'q, rasxod yo'q. Renault motor bosdingiz yana. Renault motor bor. Dokumentdan как положено. Ajoyib. Uraverasizlar ham Renault kerak bo'lsa. Bormi siznikimi? Yo'q. Necha yili? 18 yurgani? 140 ming. 7 odamlikmi bu? Bu Lada motor bu, to'g'rimi? Vesta motormi, Lada motormi? Kraskisi? Родной. Puli? 150 million. Kelishiladi. Nomer? 91 094 83 83. 150 million. Yo'q, yana Largus. Buni bormi egasi? Necha yili? O'tgan bozordan tushmadi o'xshaydi, ha? Tushmadim, men birinchi boshqasini ko'rdim. 2016 Renault motor, 7 odamlik, lyuks konditsioner, kraskasi cho'q ekan, ha, rangi. Роднойmi yo bormi? Родной kraski. Zavoddan chiqqan endi. Probeg necha dedik? 402 ming. 402 ming o'zini yurgani. Motor olgan boshqami bundan? Motor. Toza motor qo'yilgan, to'g'rimi? Ha, puli necha so'm? 160. 160? Prisepi bilan bor. Prisepi bilan. Nomer 93 078 67 0. Bundan kelishamiz, to'g'rimi? Prisepi bilan do'stlar. Ha. Kan shunday prisepni. Nima u? Podushka. Ha, bu shu Daniya qatnab yuk bosish uchun uzatilgan ku endi bu. Zimniy balonlar qo'yilgan ekan. Ha, prisep. 3,5 1,5. 3,5 1,5. 160 dan kelishiladi ku yana. Bu prisepini o'zi ham bir 50 million bormi bu? Ya, un sal kamroq. 40 million o'rtasi ekan. Prisepni o'zi uraverasizlar. Yaxshi. Changan Pangan degan modelda, adashmasam, bilinmay yana. Egasi bormi? Yo'q. Egasi bormi? Yo'q. Egasi bormi? Yo'q. To'xtab turmaymiz? Yo'q. Nexia 2 legenda. Egasi bormi deysan, tushiramizmi? Necha yili? 12. 12-yil probeg. 183? 183 ming. Kraska? Zanglari ishlangan. Puli? 55 kelishamiz. 55 million deb kelishib beramiz. Udar bo'lmagan mashinada. Yo'q. Telefon nomeringizni ayting. 88 88 349 02 09. Kelishganda shu 50 lara bitadi endi. 50 lara orsa. Shunday ursa bo'ladi, shunga qarab telefon etsalar bo'ladi. Savdosin bersin. Cobaltning egasi yo'q. O, axir o'tib ketdimi, hech kim yo'q edi, nedan biling. Chiqsiz amasi yursin, necha yil assalomu alaykum. 18. 18 probeg. 113. 113 ming gaz. Metan. Metan. Kraski? Kraski yo'q. Kraski yo'q. Balonlar toza, bo'sh balon bosilgan. Puli? Pulini 100 deb turibmiz, ustunda kelishadi. Nomeringizni ayting. 88 dan 357 07 83. Ustunda kelishasizmi? Balon toza, o'rtacha holatda. Necha bo'lsa telefon etsalar, 90 bo'lsa ursalar bo'ladimi? Uraversin, gaplashasiz. Undan ham kelishasizmi ya? Uringlar telefon. Kraski toza deb turibdi, bossak 3 odamnikini. Yaxshi. Cobalt legendaning egasi yo'q. Necha ekan yili? Yil 14. 14 yurgani? 234 yurgan. 234 ming. 334. Ha, 334 ming. Narsa kraskisi? Kraski Medachida bor. Medachida. Puli? Pul 50 million kelishamiz. 50 million. Nomeringizni ayting. 99 215 26 00. Suvchilar. Suvda emas. Ravshanbek 40 bo'lsa ursalar bo'ladimi? Yo'q. Unga to'g'ri kelmaydi. Sal qo'shsalar. 50 dan sal kelishib beraman. Ko'p emas. Tartsa bo'ladi ekanda shunday. Yaxshi, savdosini bersin. Yaxshi, nima tushib turay. Necha yili? 22. 22 probek. 101 ming. 101 ming saka diskalar bosilgan. Avtomat? Avtomat. Avtomat. Kraski? Radno. Radno metan. Bor, hamma. Hamma narsasi bor. Puli? 142 ming. Telefon nomer? 97 822 24 24. 142. Bir qo'l mashina. Chexol, pixol. O'zingizni mashina. 135 ta bo'lsa telefon etsalar bo'ladi bunda. Berilmaydi-mi? So'radilarmi? Mashina tuzibdilar lekin xarob. Shundan o'tsa beramiz shunda. Tartsanga bo'ladi ekanda shunda. Hamma yeri cho'tkin. Probek necha dedik? 101 ming 102 bo'ladi. 102 ming bo'ldi. Tak, mana egasi necha yili? 18-yil. Yurgani? 230. 230 ming yurdi. Metan? Radno, yo'q, metani bor. Metani bor. Puli? Puli 102. 102. Nomeringiz? 94 dan 455 50 05. Mexanika. Prostoy, eng prostoy varianti bu. Chexol, bo'liklari bor. Bir 90lar bo'lsa telefon etsalar bo'ladimi? Yo'q, yo'q, telefon qo'ysin. Unga to'g'ri kelmaydi, o'tsinmi 90dan? O, telefonda gaplashamiz. O'zi taqab aytib turibdi. Ha, bo'ldi.